Mana buni qaranglar, do'stlar, ko'rmasani hecham iloji yo'q. Вообще, mashalloh, mashalloh. Quyosh atrofida kamalak. Mashalloh, Allohning mo'jizasi. Buni YouTube'ga joylamasam bo'lmasdi-da. Qaranglar, вообще super. Sizlar ham ko'ringlar deb sizlarga ham ulashdim. Gul bayrami bugun. Ochilish marosimi, parad ketayotgan mahalda kelmasidan oldin chiqishni boshladi. Ko'rib qoldim. Buni olmasam bo'lmaydi dedim. Sizlarga ham ulashdim. Ko'ringlar. Parad o'tib ketgandan keyin shunday yo'qoldi. Alloh bir mo'jizasi. Shunaqangi chiroyli, chiroyli, shunaqa go'zal. Shundoqqina meni uyimni tepasida turibdi. Bizni Namanganimiz ko'z tegmasin. Allohning nuri. Allohning nuri yorilib turibdi. Chiroyli, o'tayam chiroyli. Kamalakni yarim oy kamalak ko'rganman, lekin bunaqa quyosh atrofida dum-dumaloq bo'lib turgan kamalakni ko'rmaganman. Birinchi marta ko'rishim. Shunaqangi chiroyli bo'lib turibdi.